Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. O'zbekistonning eng yangi tarix fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz O'zbekistonning o'ziga xos istiqlol va taraqqiyot yo'li deya nomlanadi. Ushbu mavzu bo'yicha quyidagi rejalar bilan tanishib chiqamiz. Demak, birinchi rejamiz O'zbekistonning o'ziga xos taraqqiyot yo'lini tanlashi, taraqqiyotning o'zbek modeli. Ikkinchi rejamiz O'zbekiston mustaqilligi huquqiy asoslarining yaratilishi, Üçüncü rejamiz yangi konstitutsiyaning qabul qilinishi. Demak, O'zbekiston mustaqilligining dastlabki kunlaridayoq bir qancha savollar qurshovida qoldi, ya'niki O'zbekiston markazsiz qanday yashaydi, O'zbekiston o'zini taraqqiyot yo'lini qanday belgilab oladi kabi savollar asosida O'zbekiston jahon va o'zimizni amaliyotimizdan kelib chiqqan holda ijtimoiy-iqtisodiy va siyosiy huquqiy taraqqiyot yo'lini tanlab olishga kirishdi. Va ma'lumki bir holatdan ikkinchi bir holatga o'tish jarayonida davlat islohotlarini o'tkazishdagi rahnamolik roli, jamiyatni moddiy, ma'naviy va ijtimoiy imkoniyatlarini safarbar etishi, o'rta hol sinfini shakllantirish, xalqaro hamkorlikni yanada takomillashtirish masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Shuningdek, O'zbekiston o'zini taraqqiyot yo'lini tanlab olishda eng avvalo millatlararo totuvlikni, demak, tashqi aloqalarni yanada mustahkamlash masalasiga, insonlarning huquq va erkinliklarini ta'minlashga alohida ahamiyat berdi va bu borada O'zbekistonning kelajagi buyuk degan shior olg'a surildi va O'zbekistonni o'ziga xos taraqqiyot yo'lini belgilashda siyosiy sohada davlat hokimiyatini bo'linish prinsiplari, ya'ni qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi, sud hokimiyati va demokratiya asosida saylovlarni o'tkazilishi pluralizmni ta'minlanishi, qolaversa, ko'p partiyaviylik tizimiga asosiy e'tibor qaratdi. Iqtisodiy sohada makroiqtisodiy, demak, iqtisodiyotni rivojlantirish, ijtimoiy-ma'naviy sohada tilni rivojlantirish, ma'naviyatni tiklanishi, vijdon erkinligi, ayni din bilan bog'liq masalalarni alohida e'tibor bilan hal etishda asosiy muhim bir ahamiyat kasb etdiki, mana bu borada alohida ta'kidlab o'tish kerak o'zbek modelini. Demakki, 5 ta asosiy qoidani o'zida mujassamlashtirgan o'zbek modelini eng birinchi bo'lib ayni iqtisodiyotni siyosiy siyosatdan ustunligi, o'tish davrida davlat bosh islohotchi bo'lishi lozimligi, qonunlarga rioya etish ustuvor bo'lishi, aholini demografik tarkibini hisobga olgan holda kuchli ijtimoiy siyosat o'tkazish hamda bozor iqtisodiyotga bosqichma-bosqich o'tish kabi asosiy tamoyillar o'zida mujassam etgan o'zbek modeli taraqqiyotni rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etdi. Va 1991 yilning 31 avgust kuni O'zbekiston SSR Oliy Kengashining 6-chi sessiyasida mamlakat mustaqilligi e'lon qilindi va shu kunni o'zidayoq O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligini e'lon qilish to'g'risidagi qaror hamda O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligini asoslari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Demak, ushbu qonunlarni qabul qilinishi ayniqsa konstitutsiyani ishlab chiqilishda muhim ahamiyat kasb etdi. Demak, konstitutsiya haqida gapirganda biz tarixga bir nazar tashlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Turkiston SSRni asrning 1918-1920 yillarida Xorazm va Buxoro xalq respublikalarini 1920-21 yil, shuningdek O'zbekiston SSRni 1927-1937-1978 yillarda qabul qilgan, demak, konstitutsiyalari dan farqli ravishda konstitutsiyamizni ishlab chiqilishda mustaqillik deklaratsiyasini qabul qilinishi va inson huquqlari bo'yicha umumjahon deklaratsiyasi muhim ahamiyat kasb etdi va shu o'rinda ta'kidlash kerakki, konstitutsiyani ayni yaratilishi borasida Fanlar akademiyasi, falsafa va huquq instituti, siyosatshunoslik instituti va prezident devonida konstitutsiya loyihalari ishlab chiqildi va prezident devonida ishlab chiqilgan
konstitutsiya asos qilib olindi va 1992-26-sentyabrda konstitutsiya loyihasi puxta ishlab chiqilgandan so'ng konstitutsiyaviy komissiya qarori bilan umumxalq muhokamasi uchun matbuotda e'lon qilindi. Demak, bir qancha muhokamalardan o'tgan konstitutsiya 1992-yil 8-dekabrda 12-chaqiriq O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining 11-sessiyasi bo'ldi. Bunda, demak, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini qabul qilinganligi e'lon qilindi. Va ushbu mavzu bo'yicha sizga tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxati, bunda adabiyotlar ro'yxatidan yanada ko'proq ma'lumot olish imkoniga egasiz. E'tibor uchun tashakkur.